Hozirgi kunda Shahzod Gold. Gold yangi jang oldidan katta loyiha boshladi. 1,5 mingdan qilib beraman deb. San uchun mana shu narsani ayamayman, 20 ta ekan, undan ham ko'pini qilib beraman. Uni buni qo'y. Bu safar u yanada jiddiy tayyorgarlik ko'rayotganligi yaxshigina sezilmoqda. Chiroyli qilib bering. Qilib beraman. Lekin hozir ko'p shu qilyapman. Chiqamiz, chiqamiz. Bo'ldi, Shahzod, san uchun 20 ta mashina полный kuzov бронепленка qilib beraman. Doston Bozorov esa o'z video roligida Pop MMA bo'yicha медийный боец kim ekanligini aytib o'tdi. Shoumen. Hozirgi kunda Shahzod Gold. Shahzod Uzoqovni esa ertaga sudi. Albatta, barchamiz uni qo'llab-quvvatlaylik. Inshaalloh prezidentimizga поддержка qiladilar-ku. Shu orada Elmurod Haqnazarov esa kurash olib bordi. Qadrli do'stlar, videoni ko'ring va albatta o'z izohingizni samimiy bayon eting. Uydagilaringiz naqd pul olishi uchun siz ham naqd pul yuborishingiz shart emas. Shuni bilarmidingiz? Uydan chiqmagan holatda Yubor mobil ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizga AQSh dollaridan naqd pul o'tkazmalarini amalga oshiring. Sizning kartangizdan rubl yechib olinadi. Uydagilaringizga esa AQSh dollaridan naqd pul bo'lib boradi. Hoziroq Yubor mobil ilovasini yuklab oling va qulayliklaridan bahramand bo'ling. Texnikasi kuchli sportchi. Ilhom Nazimov. Kuch. Nursulton Ro'ziboyev. Kardio. Kardio o'zim. Борьба. Борьба ikki kishini aytaman, bittasi o'zim, ikkinchisi Xotam Boynazarov. Tezlik. Ramazon Temirov. Удар ko'taradigan. Удар ko'taradigan ham o'zim. IQsi baland. IQsi baland Asadbek Saidov. Shoumen. Hozirgi kunda Shahzod Gold. E, Shahzod, Alaykum aka. tushmagandim man katta bolalarning mashinasida. Aka. Katta bola. Yutsam kerak emas, yutqazsam kerak emasman. Nimaga? Endi 20 ta mashinani yutsam 1,5 mingdan qilib beraman deb. San uchun mana shu narsani ayamayman, 20 ta ekan, undan ham ko'pini qilib beraman. Uni buni qo'y. Ishlaring nima bo'lyapti? Hammaga keraksan, xalqqa keraksan. O'shandan gapir. Ha, zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Agar xalqim duoga, inshaalloh prezidentimizga поддержка qiladilar-ku. Qo'rqmang, xudo xohlasa. Buni yaltiratib beraymi? Ya, buni qo'yavering. Ha. Xalq maza qilsin. O'sha 20 tani chiroyli qilib bering. Qilib beraman. Lekin hozir ko'p shu qilyapman. Chiqamiz, chiqamiz. Bo'ldi, Shahzod, san uchun 20 ta mashina полный kuzov бронепленка qilib beraman. Gapim gap. Aka, rahmat. By TKO, Nursultan Black Ruzaboyev. Kovboy Pit Farg'ona Erik Haydar Elmurod Haqnazarov. O'rtoqlar, biz hozir Qo'qonga keldik, Gektor klubga. Nursulton Ro'ziboyev bilan Doston Bozorov sharttaligini bildim. Nihoyat ushladim ikkalasini.